Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa, Optum markazida inshaalloh ishlarimiz davom etmoqda. Optum markazining barcha mahsulotlarini O'zbekistonning qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar manzilingizgacha bepul, ya'ni tekinga yetkazib beramiz. Bizda rotanlarimiz ham доставка jarayonlari bemalol pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilib buyurtma berishingiz mumkin. Agar musofirchilikda bo'lsangiz, pastda ko'rsatilgan nomerda Telegram bor. Telegramni yozsalaring, barcha mahsulotlarimiz narxi bilan tashib beramiz. Bizda taxta skameykalarimiz bor. Uzunligi 2 metr, грунтовка laklarigacha sepganmiz va bemalol ikkita, uchta avlodga yetadigan darajada baquvvat. Narxi 2 million 300 ming so'm. O'zbekiston istalgan joyingizga, ya'ni manzilingizgacha bepul, tekinga yetkazib beramiz. Pastdagi nomerga telefon qilib buyurtma beraverasiz. Ratan stol, stullarimizdan bor. Bularning har xil ranglari, fasonlari bor. Pastdagi nomerga telefon qilsangiz, to'liq ma'lumotlarni tashib beramiz. Oynalari каленый bo'ladi va vakuumlarigacha bor. Mana, oynani ham qirlari o'ldirilgan. Vakuum oyna o'ngga, chapga, tepa pastga surilib ketmasligi uchun. Buni rotanlarda to'rtta, olti, sakkiz, hammasidan bor. Narxi 2 million 400 ming so'mdan boshlanadi. Bemalol pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilib buyurtma berasiz. O'tiradigan stullarni ham ko'rib turibsiz. Mana, rezinalari o'ta qalin, zich to'qilgan va bularda hamma temirlarga краска sepganmiz. Sababi, agar ertaga karchani yuvaman desangiz, mana bunga temirga краска sepilmasa, zangi chiqib ketadi. Bizlarniki esa краска sepilgan, 100% zangi chiqmaydi va tagida крест lari ham bor. Bu крест ertaga stulga o'tirganingizda, agar крест bo'lmasa, rezina osilib ketadi. Bizda esa mana bu крест qo'yganmiz. Shu крест ga полный yuk tushadida, rezina osilib ketmaydi. 100% garantiya beramiz. Keyin yana biz bitta narsaga garantiya beramiz. Ertaga issiqda rezinasi erib, satsib, hid chiqarmaydi. 100% biz bunga garantiya beramiz. Narxi 2 million 400 ming so'm. O'zbekiston istalgan joyingizga bepul, tekinga yetkazib beramiz. Vakuumlarni ko'rib turibsiz, xudo xohlasa. Vakuumlar ham to'liq qo'yilgan. Bemalol ko'rib buyurtma beraverasiz. Manzilingizgacha bepul, tekinga yetkazib beramiz. O'zbekistonning qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar. Va bizada konteyner temirlardan ham har xil mahsulotlarimiz. O'choqlar narxi 150 ming so'mdan boshlanadi. Har xil размер lari bor. Леса larimizda ham har xillari bor. Лодка, qayiq kerak bo'lsa, qayiqlar narxi 1,5 million so'mdan boshlanadi. Bularni ham доставка si manzilingizgacha bepul, ya'ni tekin. Aravalarda ham bitta balon, ikkita balon, katta balon, kichkina balon, hammasidan bor. Bu mahsulotlarimizni ham manzilingizgacha bepul, tekinga yetkazib beramiz. Molga, qo'yga, chorvaga oxur, karita, tertidish, bu mahsulotlarimizni ham manzilingizgacha bepul, ya'ni tekinga yetkazib beramiz. Bizni viloyat va shaharlarda ham filiallarimiz juda ko'p. Kelib olib ketishingiz ham mumkin yoki uydan chiqmagan holatda pastdagi nomerga telefon qilib buyurtma berasiz, manzilingizgacha yetkazib beramiz. Biz manzilimizni oshkora aytib kela olamiz, chunki mijozlar rozi qilib kelyapmiz. Bu manzilimiz Jizzax viloyat, Jizzax shahar. O'sha buni Vohaga o'tadigan katta trassa, перевал ga yetmasdan trassa tarafdan kelganingizda 500 metr o'tsangiz, o'ng tarafga katta qilib Optom markazi yozib qo'yilgan. Bemalol tashrif buyurishingiz mumkin yoki pastdagi nomerga telefon qilib buyurtma berasiz. Manzilingizgacha bepul, tekinga yetkazib beramiz. Bunaqa qulaylik faqatgina Optom markazida.